Otasiga mashina sovg'a qildi, shunga ham bir haqiga duo qilib qo'ying deb iltimos qilganlar. Otasiga agar mashina sovg'a qilgan bo'lsa, o'zi domlani duo qiladigan bo'lib qolibdi-ku bu. Birodarlar, bir qiziq voqea bo'ladi. Bir ahli ilm akamiz bilan katta bir mashinalarga o'tiramiz, men yo'llarda ketaman-u, betonkada bir kobalt, oq kobalt bantiklar qilib qizil bantiklar o'rab qo'ygan kobaltga, orqasiga, oldiga otajonimga deb yozib qo'ygan. Birdan haligi bolani quvib qolsa, yonimizdagi ustoz, "Hoy, hoy, hoy, ta'sir, hay ta'sir, hay ta'sir, shoshmang" deydi. Qo'rqib ketaman buni vajohatidan. "Voy, ta'sir, sekinroq yuring." Haligi bolalarni ushladi endi burilishda. Borib, katta mashinada o'tiribmiz. Ya qimmat mashina. Haligi bolalarga borib, "Ha, bolalar yaxshimisiz?" U bolalar qo'rqib ketyapti. "Ha, aka, tinchlikmi? Hech narsa qilmadik sizga." "Hech narsa qilmadilaring. Qalay, mana bu mashina zo'rmi?" dedi. Mashinasini ko'rsatib. "Ha, aka, bu zo'r mashina. Barakalla. O'zing uchun bilib qo'ylaring bolalar, hozir senlarni oldingda tiz cho'kishga tayyorman. Sani mashinangdan zo'r mashina yo'q, chunki sen otangga sovg'aga olib ketyapsan. Mana otam o'lib ketgan. Men endi tanka haydasam ham, samolyot haydasam ham menga farqi yo'q. San olib ketayotgan mashinaga hech narsa yetmaydi. Rahmat aytgani orqangdan quvib keldim deydi. Otangga rahmat sani degani orqangdan quvib keldim deydi. Otasiga, onasiga bir narsa sovg'a qilaman deb yurgan bola Xudoga yaqin bola bo'ladi u. Otasiga mashina sovg'a qildi, shunga ham bir haqiga duo qilib qo'ying deb iltimos qilganlar. Otasiga agar mashina sovg'a qilgan bo'lsa, o'zi domlani duo qiladigan bo'lib qolibdi-ku bu. Birodarlar, bir qiziq voqea bo'ladi. Bir ahli ilm akamiz bilan katta bir mashinalarga o'tiramiz, men yo'llarda ketaman-u, betonkada bir kobalt, oq kobalt bantiklar qilib qizil bantiklar o'rab qo'ygan kobaltga, orqasiga, oldiga otajonimga deb yozib qo'ygan. Birdan haligi bolani quvib qolsa, yonimizdagi ustoz, "Hoy, hoy, hoy, ta'sir, hay ta'sir, hay ta'sir, shoshmang" deydi. Qo'rqib ketaman buni vajohatidan. "Voy, ta'sir, sekinroq yuring." Haligi bolalarni ushladi endi burilishda. Borib, katta mashinada o'tiribmiz. Ya qimmat mashina. Haligi bolalarga borib, "Ha, bolalar yaxshimisiz?" U bolalar qo'rqib ketyapti. "Ha, aka, tinchlikmi? Hech narsa qilmadik sizga." "Hech narsa qilmadilaring. Qalay, mana bu mashina zo'rmi?" dedi. Mashinasini ko'rsatib. "Ha, aka, bu zo'r mashina. Barakalla. O'zing uchun bilib qo'ylaring bolalar, hozir senlarni oldingda tiz cho'kishga tayyorman. Sani mashinangdan zo'r mashina yo'q, chunki sen otangga sovg'aga olib ketyapsan. Mana otam o'lib ketgan. Men endi tanka haydasam ham, samolyot haydasam ham menga farqi yo'q. San olib ketayotgan mashinaga hech narsa